Dostlar, sizlarga Inomarka'dan bir ko'rsatib qo'yaylik anchadan beri. O'z Anjondan ko'rsatgandim oxirgi marta 2007-yilgi Angliyani mashinasi do'stlar, Mini Cooper. Mana e'tiborlarga havola qilyapman. Aka, birinchi o'rinni ko'rayotganlarga buni zapchasi qiziqda. Zapchasi serob. Serobmi? Muammo emas, topishsa. Yasacha do'stlar Qirg'izistonda ham simidan bu. Hozir chekalar mashni bemalol zakazlar ham olib kelib berishyapti bolalar. Xullas, kraskalar qanaqa aka buni? Oldida ozgina bor. Yurgani qancha? Yurgani 114 ming do'stlar, ko'ringlar, balonlarimiz mana bunaqangi sakadiskalar bilan do'stlar, 17 razmer balon. Avtomashina endi salonlariga to'xtalamiz akajonlarim. Inomarka, mana salonlarini ham ko'rinishlari, holatlari. Qani bitta hozir akajonlar ikkita olib o'tirsa, orqaga ikki kishi bemalol sig'uradigan. Tepada mana bunaqangi do'stlar mana tomlarini ham mana bunaqangi panoramali luklar bilan mana ko'rib turibsizlar holatini akalar. Bu spidometri bu tomonda turibdi akajonlarim. Bu yerda mana benzinlarini ko'rsatadi. Bu o'sha menimcha davleniyasi bo'lsa kerak. Mashinani ko'rinishi, holati. Gap yo'q. Aka, buni motori nechchi? 1.6 obyomli. Nechta ichadi benzin? Do'stlar, 7-ta 8-ta spokoyni yursiz. Mo daji qaranglar mo'ni. Bu tomondan ham bitta o'sha quyosh sonsiz ashnasi, zashtasi, old tomondan ham bor do'stlar, sonsiz ashtasi. Gap yo'q. Konditsioner, panditsioner ham yo'q bora bunda. Do'stlar, full variant, короче, ham yo'g'i bor. Qani bir oldilarini otsak bo'lami, yetini ochlamak ekan. Bitta ko'raylikchi. Motorlarini ham bitta akajonlar ham ko'ramiz, ana. Ko'rib turibsizlar. Tak akalar, Inomarka so'raganlarga Mini Cooper Angliyaning mashinasi. Mana motorlarini ham ko'rinishi 1.6 obyomda. Xo'p, hech gaz surishtirib ko'rmadingizmi? Yo'q. Surishtirmaysiz. Tolka benzin yurdi akalarimiz. Yesicha gazini ham. Ha, значит, gaz qo'ysa bo'laveradi, muammo emas. Mana tomlarini ko'ringlar akalar, panorama luklari. Qarochi, xullas mana do'stlar, orqaga o'tish uchun buni ochasizlar, sidinga oldiga tortib bitta yotqizasizlar, orqaga zip-zip etib o'tavorasizlar. Ana. Tak, orqa tomonlarini ham ko'rsataman mana sizlarga. Orqa tomon ko'rinishlari akajonlari Mini Cooper Angliyaning mashinasi. Narx qancha? 16 ming kami bor. Variantchi variant. Mana akalar, ko'ringlar. Variantni nima deb qo'yay aka? Kelishamiz. Odam bilan kelishamiz. Qiziqqon odam aloqaga chiqadi, maslahat qilamiz. Variantmi, bartermi, naqdmi? Gaplasha veramiz. Telefon nomeringiz? 90 li. 567. 7577. Sog' bo'ling aka. 2007 Mini Cooper do'stlar. Yurish turishi ham yo'q ekan, javob demoqda. Telefon qilasizlar. Bir top qo'yib o'rtoqlar, mini bersanglar bo'laveradi, yugurib ishlarga. 20 dan orqada bor. Eshi bilan orqada kraska bor. Shampanski o'rtoqlar 2008. Oldilari yaxshimi? Oldilari butun. Kaltaklarichi? Yo'q, javob. Kaltaklari yo'q, javob do'stlar. Ko'rasizlar holatini. Avtomashina mana sizlarga propan gaz do'stlar. Propan ekanda. Propan. Shunda chiqamiz salonga to'g'risini ayting. Javobi uni aytib qo'y. Motor hadavoylari yaxshimi? Motor qo'ydik, hadavoylari yaxshi do'stlar, ko'rasizlar, salonlarimiz mana sizlarga linonum polik do'stlar, pozitsiya bar, stokarni ham ko'ryapsizlar holatini, tomondan do'stlar choklari, tom qismlari, uf, changlari qaranglar, ko'ringlar holatlarini. Qancha buni narxi aka? 4300. Qancha? 4300. 4300 kami bor. Ha do'stlar, tabletchka hamda o'ng tomon ko'rinishi chok qismlari. Gap yo'q, ko'rib aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hamma do'stlar, bu tomondan mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki holat, patologlar. Variantga berasiz. 1800 ga 27 million chiqadi. Bank qilib berasizlar. O'zi bilan kelishib gaplashsak bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Variantga. Bo'lmaydi. Bo'laveradi. Necha puli bo'lan dedingiz? 1800 bilan 1800 bilan o'rtalar 27 million bankdan beramiz. Buni yili nechchi? Buni yiliga 7 mi demalar? 2007. Kraskalari qanaqa? Bo'ldi, tomdan past kraskalari. Bo'laveradi, yurgani do'stlar 378 ming yurgan. Buni narxi qancha aka? Aka, banki bu. Bank necha pul bo'lsa chiqadi? Bank bo'lgan 5 oyligi to'langan. 5 oyligi to'langan do'stlar. Mana sizlarga avtomashina. Xullas, hozir bankdan o'zim uzib olaman desa necha pul bu? 22 million. 5 oylik to'langan. Boshlan narxi chi?
2000 bersa dostlar 22 millionni 13 oyda zo'radi metallari bilan. Bo'laveradi aka, telefon nomeringiz? 91li. 91li. Meniki shim boradi, osha ana demay qo'y. 91li. Ha. 495. 495. 16. 91 16. Do'stlar, 2000 bunisi, narigisi 1000. 1800. 800 yo'rtlar banklari bilan. 1.5 millikim onusi. Mingligi yo'qmi? Menga ham beraman. 800 gacha. Yo'q, 800. Menga beraman. Menga ham akajonlarim beraman demoqda. Nechchi buningilar? 10. Kraskachi. 10. Tomdan pasi. Kaltaylari, chaka atroflari yaxshimi? Bo'lgan do'stlar, gidravlika antipress, mana sizlarga gazlar, motor, xadavoy, korobkalar. Hamma yo'q, joy-joyda muammosi yo'q do'stlar. Bo'laveradi. Avtomashinaning holat ko'rinishi, bu tomondan chiqib shu joylari, ichki salon, katalog holatlari. Do'stlar, bo'ldi aka, sotolmayapsizlarmi? Hali ichlarini ham ko'rinishi. Orqani tortib yuboring, brat. Ko'ringlar holatini, arxitomonlar. Bu necha pulga chiqardi dedingiz? 1000 dedingiz-ku hozir. 1000 ga ham chiqarib yuboramiz, yetmaganini keyin gaplashaveramiz. Mana gazlari. Nomer hozirgisi aka? 91 li. 495. 495. 91 16. 91 16. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Necha pulga berib yuboramiz buni? Zerikdim sotaman deb. Narx qancha aka? 3300 kami bor. Yilichi? 9 aka. Kaltagi qanaqa aka? Radnoye, maloshni svetga sariqqa bo'yalgan do'stlar. Ichlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi. Tamomda. Aka, variant beryapsizlarmi, variant? Yetmaganiga bankiga Bankiga gaplashaveramiz do'stlar, gazlari bor, motorlari yaxshi. Hadavoylarichi. Hadavoylari ham qilingan, ham yo'q, ham cho'tki demoqda. Bozor qancha qildi naqdga? 29,5. 2950 dollar berildi o'rtoqlar. Tortib qo'ying, brat. 15 gazonalar. Bozor qildim aka, to'g'risi. 29 ham beryapti. Berdimi? Ha, butun mashina bu. Tekshirtirib olaveradi. Bezoradi. 65 talik do'stlar, gaz balon. Choqlari 65 talikmi? Ha, ko'rasizlar holatlarini bu tomondan ko'rinishi. Telefon nomeringizni ayting. 99 li. 99 li. 171. 171. 98 43. 98 43. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin.